Ukoz bozori. Ukoz arablar ko'p yillardan beri savdo sotiq qiladigan eng katta va markaziy bozor edi. Bu yerda oldi sotdining har xil turini uchratish mumkin edi. Ukoz uzoq manzillardan chiqib bepoyon cho'llar osha yo'llar bosgan karvonlar bir tomoni Shom, ikkinchi tomoni Yamanning ko'pgina shahar va kasabalaridan keltirilgan mollarini shu yerga tushirar edilar. Shom bilan Yaman orasida cho'zilib ketgan yuzlarcha chaqirimlik masofa ukozdan ham katta va mashhurroq biror bozorni bilmasdi. Bu qadar gavjum xaridori bunchalik ko'p bozorni yuz yillar bo'yi arab millati ko'rmagan. Bir tomonda oziq-ovqat va kiyim-kechaklar, ikkinchi tomonda ayolu erkak bolalardan iborat qullar o'z xaridorlarini poylar edilar. Yana bir tomonda esa mol bozori joylashgan edi. Shu orada har tarafda doshqozonlar qaynar, kelib ketuvchilarga ovqatlar tortilar edi. Maxsus vazifa berilgan kishilar esa yeyishga ovqat, yotishga boshpanasi yo'qlar, qarzini to'lashga puli bo'lmaganlar, bu yoqqa keling, dushmanidan qo'rqqanlar, bu yoqqa keling, ozodligini saqlab qolishga pul topolmaganlar, bu yoqqa, falon kishining yoniga keling, deb baqirib chaqirib yurardilar. Shoirlar she'rlarini o'qir, notiqlar baland joylarga yoki biror tuyaning ustiga chiqib nutq so'zlar edilar. Hadichaning mollarini bozorga olib kelgan buyuk Amin Abul Qosim Muhammad ibn Abdulloh ham bu yil Ukoz bozorida savdo sotiq qilardi. Bozor maydonining o'rtasida qizil tuyaning ustiga chiqib olib xalqqa qarata xitob etayotgan bir qariyaning so'zlarini oxirigacha diqqat bilan tingladi. Bu kishi İyad qabilasiga mansub mashhur Qus ibn Soida edi. U arab qabilalari orasida chiroyli nutqi bilan shuhrat qozongan edi. Qariya arab adabiyoti uchun ajoyib bir namuna bo'la oladigan nutqini shunday tarzda boshladi. Ey odamlar, eshitmadim demanglar. Eshitganlar darmonda, eshitmaganlar armonda. Bir narsani o'rgandingizmi? Undan foydalanishni ham biling. Shubha yo'qki, yashagan o'ladi, o'lgach nomi o'chadi. Kelajakda taqdirda nima bo'lsa, albatta o'sha yuz beradi. Yomg'ir va o'simliklar, oziq-ovqat va noz-ne'matlar, otalar, onalar, jamoalar va yakka-yolg'iz kishilar, ibrat beruvchi dalillar, so'ngra yana dalillar. Ko'kda xabar bor, yerda esa ibrat. Qorong'i kecha burjlari bilangina birgalikda moviy dunyo vodiylari bilan dunyo, dengizlar to'lqinlari bilan dengizlardir. Menga nimalar bo'layotir o'zi? Odamlarning ketayotganini ko'ryapman. Holbuki bu odamlar boshqa qaytmayotirlar. U joyda qolishga rozi bo'lib, o'sha joyda qoldilarmi yoki qoldirildilaru uyquga toldilarmi? Kus haqiqiy bir qasam bilan to'g'ri yo'ldan toymay, gunoh ishlarga yaqinlashmay, sof yurak bilan ont ichadiki, Allohning shunday dini borki, u din sizning hozirgi diningizdan g'oyat mukammalligi va sevimliligi va haqiqiyligi bilan haq dindir. Bir payg'ambari bordir ki, endi uning zamoni yaqin, soyasi ustingizda yuribdi. Unga yetishgan va iymon keltirgan, yo'lidan yurib hidoyatga yetishganlar naqadar baxtli bo'ladilar. Unga qarshi chiqqan va isyon ko'targanlarning esa holiga voy. G'aflatda qolganlar, kechmiş asrlar va o'sha asrlarda yashagan ummatlar halok bo'ldilar. Ey iyat ahli, qani qayerga ota bobolar? Qayerda qamchisidan qon tomgan
shiddatidan oyog'i ostidagi yer larzaga kelgan o'sha fir'avnlar qayerda muhtasham binolarni bunyod etib tillayu kumush bilan bezatganlar. Qani mol dunyo avlod ajdodlar qani o'zidan ketib quturgan ular tirilariga qaramay boylik to'plagan. Men sizning eng buyuk robbingizman degan Namrud qayerda? Qani ular sizlardan ko'ra boyroq emasmidilar? Ular qayerda qani? Ular sizdan ko'ra ko'proq umr kechirmadilarmi? Dunyo tegirmoni ularni ham toshlarning ostiga olib bosib yanchib tashlamadimi? Endi ularning chirigan suyaklari va bo'mbo'sh bo'lib qolgan go'shalarigina qoldi-ku. U yerlarni qurt qumursqalar jonlantirmoqda. Yo'q, ish sizlar o'ylaganingizdek oson va oddiy emas, aslo. Yakka-yu yagona Alloh bor, ibodatga munosib zoti oliydir u. Tug'magan, tug'ilmagan, o'lmaydigan, boqiy va cheksiz qudrat sohibidir u. O'tmish avlodlarimiz hayotiga chuqur nazar solsak, ko'plab ibratli misollarni topishimiz mumkin. O'limga olib boruvchi va muqarrar bo'lgan yo'llarni ko'rganimda qavmimning yoshmi, qarimi, kattami, kichikmi, hammasi vaqti soati bilan shu yo'lga kirishini mushohada etganimda ketganlarning orqaga qaytmaganini va qolganlar ham boqiy umr kechirmasligini tushunganimda shunga qat'iy ishonch hosil qildimki, bandalarining boshiga keladigan o'lim mening boshimga ham keladi. Qus ibn Soida gaplarini tugatdi. Afsusli tomoni shundaki, Allohning bir payg'ambari bordir, zamoni juda yaqinlashib qoldi der ekan, uni tinglayotganlar orasida o'sha shonli nabiyning odamlarga rahmat bo'lajak o'sha buyuk rasulning borligidan hamma qatori u ham bexabar edi. Hatto yaqin yillar ichida vazifa olishi azaliy taqdir zarurati bo'lgan buyuk payg'ambarning o'zi ham o'sha bozorda savdo-sotiq qilgan 36-38 yoshlardagi Al-Amin Qus ibn Soida tilga olgan haqiqatlar haqida keyin ham tez-tez o'ylardi. Insonlar tom ma'noda tushkunlik botqog'iga tobora chuqurroq botib borayotgan edilar. Bu ayanchli hayot tarzi o'zining bor-yo'qligidan ham bexabar jonsiz toshlarni ibodatga loyiq ma'bud deb ishonish asosiga qurilgan edi. Arzimaydigan bir bahona ham katta janjalning chiqishiga sabab bo'lardi. Go'daklik chog'ida tiriklayin tuproqqa ko'milgan qizlarni ko'rgandi. Bu chirkin vahshiyona odat tobora keng tarqalmoqda. Sharob har qanday ziyofatning doimiy ne'matiga aylangan, ichmaydiganlar barmoq bilan sanoqli darajada kam. Allohning yaratgan shifobaxsh ne'matlari hisoblanmish xurmo, uzum singari mevalardan harom ichimlik tayyorlanar va uni iste'mol qilganlar ixtiyoriy jinnilikka berilar edilar. Odamlar xuddi hayvonlardek bozorlarda sotilar, so'ngra sotib olinganlar tomonidan hayvonlardek ishlatilar edi. Bu bechora qullarning ham o'zlari singari bir inson ekan. Ba'zan bu ahmoqona odatlarga qarshi chiqqan kishilar uchrab turardi. Biroq ular xalqning dardiga darmon bo'lishga qodir emas edilar. Xotami Toyining shon va sharaf davosida qilgan keyinchalik tillarda doston bo'lgan saxiyligi, Said ibn Abrning o'ldirilayotgan go'daklardan bir nechasini hayotini saqlab qolishi, Abu Bakrning
insonlik sharafiga nomunosib deya butga sig'inmasligi, sharob ichmasligi va zinodan uzoq yurishi Qus ibn Soidaning ukozda kelishiga oz qolgan bir payg'ambar haqida ma'lumot berishi bular butun bir millatni, insoniyatni jaholatdan xalos etish uchun yetarli emas edi. Bular jo'shqin oqar daryoning yuzidagi ko'piklar, yangiliq gap edi, xolos. Butun shiddati bilan quturib oqayotgan bu jaholat daryosini muazzam bir to'g'on yordamidagina to'xtatish mumkin edi. Bu esa Allohning ko'magida munosib bir payg'ambargina qodir bo'lgan ish edi. Muhammad al-Amin hayotining 39 yilu 6 oyini yashab bo'ldi. Mashaqqatli hayot so'qmoqlaridan shu kungacha yetib keldi. Tug'ilmay turib otasidan, 6 yoshida onasidan, 8 yoshida bobosidan judo bo'lishning achchiq alamlarini tortgan Abu Tolibning uyida 25 yoshga to'lgunga qadar faqirona hayot kechirgan. Shundan keyin Hadichaga uylanib, beqiyos boylik, mol dunyoni idora qila boshlagan edi. O'qish, yozishni bilmasdi. Bu sohada hech kimdan saboq olmagan edi. Yaxshi tarbiya olish uchun biron bir ustoz huzuriga jo'natilmagan edi ham. Aslida bunga imkoniyat ham yo'q edi, zarurat ham. Chunki har jihatdan havas qilsa arzigudek odob, xulq-atvor egasi bo'lib yetishgan hech kimning unga odob muallimi bo'lishiga hojat yo'q edi. Yon atrofda uning barcha fazilatlariga guvoh bo'lgan, duch kelgan kishiga laqab beradigan xalq unga ham uzoq sinovlardan so'ng Al-Amin laqabini munosib ko'rgan edi. Uni Al-Amin deb atay boshlaganlaridan beri ancha yillar o'tib ketdi. Hech kim uni bu laqabga noloyiq bilmasdi. Hatto shunday deb o'ylamasdilar ham. Hech kim bu laqabni unga berib yanglishgan ekanmiz demadi. Intizor kutilgan tong. Muhammad ibn Abdulloh bir kuni yolg'iz o'zi shaharning chekkasida sayr qilib yurgan edi. Salom senga ey Allohning rasuli degan sas keldi. Chapga, o'ngga qayrilib qaradi. Hech kim yo'q. Ovoz esa yaqindan kelgan edi. Eshitilgandek bo'lishi mumkin emas. Assalomu alayka yo Rasululloh. Ikkinchi marta yana shu ovozni eshitdi. Yana yon atrofida alangladi. Hech kim yo'q. Biron joyga yashirinib chaqiryaptimi desa, unday joy ham emas edi bu yer. Salom bo'lsin senga ey Allohning payg'ambari. Uchinchi marta eshitganda og'izni ham, ovoz kelgan joyni ham aniqladi. Bu ovoz bir toshdan chiqayotgan edi. Al-Amin u yerdan uzoqlashdi. Allohning rasuli nima degani, kimga qaratilgan ovoz edi bu? Buni ma'nosi nima edi? Endi Al-Amin g'alati tushlar ko'ra boshladi. Bu tushlarning o'ziga xos xususiyati shunda ediki, ayni tarzda o'ngida ham ro'y berardi. Qolaversa, u bunday tushlarni 1-2 martagina emas, 6 oy davomida muttasil ko'rdi. Ahvol shu darajaga yetdiki, kunduzi sodir bo'lgan bir voqeaning oqibati qanday bo'lishini o'sha kechasi ko'rgan tushi yordamida gapirib berishi mumkin edi. Chunki bu ro'yolar quyosh singari musaffo, yorug' tushlar edi. Tafsilotlari bizga qorong'u bo'lgan bu tushlar boshlanganidan beri 5 oydan ko'proq vaqt o'tgan, Ramazon oyi yaqinlashayotgan edi. Endi buyuk Aminning yuragida qandaydir yolg'izlikka intilish hissi paydo bo'ldi va bu intilish tobora kuchaygandan kuchaydi. Ko'chada, bozorda, hatto uyida ham hech tinchiy olmasdi.
o'ta bezovta bo'lib qoldi. Kimsasiz, tanho, o'zi qoladigan joylarga intilardi. Xalq orasida ham uning dilini og'ritgan, ta'bini qilgan odam bo'lmadi. Uyida esa biror kelishmovchilik bo'lishi mumkin emasdi. Xotini Hadicha, qizlari Ruqayya, Zaynab va Ummu Gulsum boqib olgan o'g'li Zayd va o'z panohida voyaga yetkazgan Alidan shikoyati yo'q edi. Qolaversa, qizlari Ruqayya bilan Ummu Gulsumni amakisi Abu Lahabning ikki o'g'liga, Zaynabni esa Hadichaning singlisining o'g'li Abul Osga unashtirib qo'ygan edilar. Ro'zg'ordan kamchiligi yo'q edi. Shunday bo'lsa ham ich-ichidan yolg'izlikka kuchli intilish hissini tuyar va bu hisni hech unga yenga olmasdi. Ramazon oyi boshlangan kunlarda bu tuyg'u unga butunlay tinchlik bermay qo'ydi. Aslida bir necha yillardan buyon Ramazon oyi boshlanganida Makka xalqidan ba'zi kishilar kabi u ham Xiro tog'iga chiqib tanho qolishni, u yerda bir oy yashab o'tgan ketganlarga mehmon do'stlik qilishni, odamlarning johilliklaridan uzoq bo'lishni odat tusiga kiritgan edi. Makkaga qaytgach avval Ka'bani tavof etar, so'ngra uyi tomon yo'l olardi. Bu yil ham Ramazon oyini o'sha yerda o'tkazmoqchi bo'ldi. Bu istagi shu qadar kuchli ediki, agar ketmasa, birov uni zo'rlab olib boradigandek his etar edi o'zini. Qalbidan kechayotgan his tuyg'ularni eng yaqin kishisi, uni hammadan ko'ra yaxshi tushunadigan umr yo'ldoshiga ochdi. Hadicha uning fikriga tamomila qo'shildi. Shundan keyin Muhammadga oziq-ovqat, yegulik narsalar tayyorladi. Al-Amin o'z ortidan unga butun borlig'i bilan maftun bo'lib qolgan xotini, qizlari Zayd va Alining xayr ko'rishguncha xayr, bizni bu yerda eslab tur otajon degan ovozlarini eshita-eshita uyidan uzoqlashdi. Hadicha Muhammad bilan turmush qurgandan beri uni fazilat yo'lida tobora kamolot cho'qqisiga sari ilgarilayotgan holda ko'rar, doimo sevib, sevib ardoqlar, u bilan oila qurganiga sira ham pushaymonlik tuymas edi. Hadichada unga nisbatan cheksiz ishonch tuyg'usi bor edi. So'nggi paytlarda bir toshning unga "Salom senga ey Allohning rasuli" deganini aytganida, "Yolg'on gapirayotirsan, axir tosh ham gapiradimi? Toshning gapirganini kim eshitgan ekan?" deb e'tiroz bildirmadi. Yoki "Ehtiyot bo'l, bu tag'in jinu shaytonlarning ishi bo'lmasin" demadi. Aksincha, bu gaplarni eshitib ich-ichidan quvondi. Ko'nglida yaqin orada bu g'alati hodisalarning hammasi oydinlashsa kerak degan fikr paydo bo'ldi. Bu safar undagi yolg'izlikka intilish hissini ham ma'naviy olamdan uzatilgan bir qo'lning o'ziga chorlayotganiga ishonchi komil edi. Muhammad biror soat yo'l yurgach Xiro tog'iga yaqinlashdi. Endi yuqoriga ko'tarilishi kerak edi. Toshlarga tirmashdi. Xuddi oldinda birov chaqirayotgandek balandlikka ko'tarilardi. Nihoyat bir g'orning og'ziga yetib borganida, "Shu g'orda qolaver" degandek bir ovoz ich-ichidan kelib quloqlari ostida yangradi. Endi unda yana balandroqqa chiqish istagi qolmagan edi. U o'zini go'yo ilohiy bir olamdan idora etilayotgan qo'llar tortib-tortib aynan mana shu g'or og'ziga olib chiqqan kabi his qildi. Muhammad g'orga yaxshilab o'rnashib oldi. Oradan kunlar o'tdi. Hadicha bir kuni qarshisida Muhammad al-Aminni
ko'rib behihoya sevindi. U yeguligi tugaganligi tufayli uyiga kelgan edi. Tez fursatda oziq-ovqat tayyorlandi, yana uyidan chiqdi. Ka'bani tavof etgach, o'ziga maskan tutgan g'orga qarab jo'nadi. Taqdir uni har tomondan qurshab olib, kuzatib turgandek edi. Na Makka'da turishiga yo'l qo'yar, na boshqa biror g'orga joylashishiga ijozat berardi. Muhammad yana o'sha g'orga yaqinlashdi. Al-Amin g'orda nima qilar edi? Bu narsa tarixlarning tubsiz teranliklarida pinhon qolgan bir sirdir. O'qish yozishni bilmagan, yonida suhbatdoshi yo'q, muayyan dinni qabul qilmagan va unga ibodat etish bilan band bo'lmagan odam g'orda nima ish qilishi mumkin edi? Muhammad hatto keyinlari ham u yerda vaqtini qanday o'tkazgani haqida hech gapirmagan edi. Ehtimol, buyuk Amin farishtalar olamidagi qat'iy qarorga binoan ilohiy hukm bilan odamlardan uzoqlashtirilgandir. U yerda ertangi kunning yagona va buyuk xaloskori bo'lishi uchun zarur quvvat, ma'naviyat sekin-sekin ruhiga singdirildi. Ammo u o'zida faqat insonlardan uzoqlashishga kuchli ehtiyoj sezdi. G'orda buning lazzatini, sururini, rohatini his etdi. Muhammad Xiro tog'larining tik qoyalari orasida joylashgan bu g'ordan zalolatning quturgan sellariga va jaholatning shiddatli bo'ronlariga asira bo'lgan odamlarning kutsiz, irganch hayotlari tufayli fayzini yo'qotgan muborak shaharni uzoqdan kuzatdi. Ovqati tugaganidagina Makkaga tushib, tezgina yegulik ozig'ini g'amlab, yana ruhiyatini ardoqlayotgan g'or tomon yo'l olardi. Ramazon oyining 26 kuni o'tgan, tun cho'kkan edi. O'sha kecha oddiy kun edi. Faqirona solingan o'rniga yotdi. Har kechadagi singari uyquga ketdi. Erta tongda uyg'ondi. Yana to'g'rirog'i g'alati tarzda kimdir tomonidan uyg'otildi. Qaytib uxlay olmadi. Oradan bir muncha vaqt o'tdi. To'satdan g'orda umrida hech ko'rmagan bir xilqat paydo bo'ldi. Bu tush emas, o'nga edi. Allohning maxsus vazifa bilan jo'natilgan vahiy farishtasi Jabroil. Farishta Al-Amin Muhammadga o'qi dedi. U hayajon ichida javob berdi. Men o'qishni bilmayman. Farishta Al-Aminni ushlab qattiq silkitdi. Bu shunday siqar ediki, buyuk Amin suyaklarining qisirlaganini his etdi. So'ngra qo'yib yubordi va yana o'qi deb buyurdi. Men umrimda o'qigan inson emasman. Farishta yana uni yoqasidan mahkam tutdi, yana siqib bo'g'a boshladi. Shu darajada qattiq siqar, azob berar ediki, buyuklar buyugi kuchining qolmagani, darmoni ketganini sezdi. Bir insonning bunchalik azobga chidashi mo'jiza edi. Yana qo'yib yubordi. Yana buyrug'ini takrorladi. O'qi. Men o'qigan odam emasman. Boshqacha javob berishi ham mumkin emas edi. Shu kungacha o'qishni o'rganmagan edi. Nima o'qishi lozimligini ham bilmasdi. Farishta uni 3-chi marta tutib siqqanda Al-Amin butunlay holdan toydi. Endi bu dunyodan umidini batamom uzdi. Taqdirga tan berdi. Bu safar farishta 5 oyatdan iborat ilk vahiyni Muhammadning xotirasidan sira uchmaydigan qilib ruhi va ongiga singdirdi. Yaratgan zot bo'lmish Parvardigoringiz nomi bilan o'qing.
U insonni laxta qondan yaratgan o'qing. Sizning parvardigoringiz qalamni, ya'ni yozishni o'rgatgan o'ta karamli zotdir. U zot insonga uning bilmagan narsalarini o'rgatdi. Qur'oni Karim Alaq surasi 1. va 5. oyatlar. Shundan keyin farishta g'oyib bo'ldi. Buyuk Amin umrida ko'rmagan, uchratmagan, eshitmagan, xayoliga ham kelmagan g'aroyib hodisa qarshisida o'zini yo'qotib qo'ygan, qattiq larzaga tushgan edi. O'qishni, yozishni bilmaydigan odamga qayta-qayta o'qi deb buyurilishi, o'qishni bilmasligini aytdi deguncha qiynoqqa olinishining boisi nima edi? Nima uchun farishta vahiy etilgan bu 5 oyatni darhol bayon qila qolmadi? Bu xilqatning yomon niyatda kelmagani aniq edi. Chunki u behad kuch-qudratga ega edi. O'zining gavdasi, savlatiga qaraganda ancha kuchli bo'lgan Muhammad ibn Abdulloh ham hatto uning qarshisida men o'qigan inson emasman deyish bilangina cheklandi. Uni qattiq tutib qiynagan, yoqasidan olib siqqanda ham qarshilik ko'rsatmadi. Nima qilyapsan o'zi deya olmadi. 3-chi marta qiynaganida yetar endi, haddingdan oshma deb yubormadi. Endi g'orni tark etib uyiga qaytish hissi uning butun vujudini chulg'ab oldi. Juda qattiq qo'rquvga tushgan, es-hushidan ayrilayozgan edi. G'ordan chiqqan paytida osmon shafaqlana boshlagan edi. Havoda sahar vaqtining sarinligi bor edi. Kechqurun Muhammad ibn Abdulloh tarzida kirgan g'ordan u tong saharda Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'lib chiqqan edi. Yer yuzini so'nggi marta sharafli bezaydigan buyuk payg'ambar bilan samovot orasida bundan buyon 23 yil davom etadigan muloqot Xiro tog'idagi ushbu muazzam marosimdan boshlangan ilk vahiy qalbi pok Muhammadga Jabroili Amin yordamida tushirilgan ongiga naqsh etilgan edi. Birozdan keyin quyosh butun hashamati bilan charaqlab chiqishi kerak. Koinot yaratilgandan beri hali biror kunning tongida quyosh shu darajada xayrli, bu darajada qutluq xabar bilan chiqmagandir. Ammo asl ma'naviy quyosh Xiro tog'ining tik qoyalari orasidagi g'orda porlagan, butun koinotni qamrab olajak rahmat timsoli, hidoyatning eng buyuk va so'nggi yo'lboshchisi, Allohning eng sharafli, eng suyukli, eng buyuk payg'ambari o'laroq qoyalar orasidan sekin-asta pastga yenib kelardi. Butun borlig'ini qamrab olgan va larzaga solgan bu muazzam hodisa tufayli tug'ilgan hayajon hali ham bosilmagan edi. Qalbida esa unga o'qishni buyurgan o'sha qudratli xilqat vahiy etgan so'zlar takror yaratgan zot bo'lmish Parvardigoringiz nomi bilan o'qing. Qoyalardan pastga tushib, tekis yo'ldan yurib ketdi. Makka tomonga burildi. Uyiga kelgunga qadar g'orda bo'lgan voqea ko'z oldidan ketmadi. Farishta o'qigan oyatlar butun o'y xayolini band etgan edi. Xayoli shu qadar band ediki, hatto so'nggi paytlarda doim salom beradigan bo'lib qolgan toshning salomiga ham diqqati chalg'imadi. Hadicha xonim quyosh endigina charaqlab chiqqanda to'satdan uyga kirib kelgan erining yuzida g'alati o'zgarish ko'rdi. Bu muborak chehra hali g'orda yuz bergan voqeadan o'ziga kelib ulgurmagan xiyol titrar edi. Mening ustimni yoping,
Tezroq yoping, dedi Muhammad. Ustiga ko'rpa yopildi. Anchagacha shunday yotdi. Biroz tinchlangach, bo'lgan voqeani Hadichaga gapirib berdi. Juda ham qo'rqib ketdim, deya so'zlarini tugatdi. Aqli raso ayol bo'lmiş Hadicha ko'pdan buyon kutayotgan xushxabar kelganini angladi. Bu voqea oddiy voqealardan emasdi. İnsanlarını zalolatdan hidoyatga boshlaydigan payg'ambarga ilk oyatlarning nozil qilinishi albatta shu qadar vahimali bo'lishi kerak edi. Hadicha sira ham ikkilanmadi. Payg'ambarning qolaversa olamlarga rahmat bo'lib kelgan eng buyuk payg'ambarning umr yo'ldoshiga munosib bir viqor, ishonch va qat'iyat bilan Kallo vallohi la yuhzi kallahu abada dedi. Yo'q, Alloh seni aslo hech vaqt o'z holinga tashlab qo'ymaydi. Chunki sen har doim qarindoshlarga g'amxo'r, musofirlarga mehmondo'st, ojizlarga yordamini ayamagan, faqirlarni to'ydirib, falokatga uchraganlarga madad qo'lini cho'zib kelgan buyuk insonsan, degan edi bu. Shundan keyin Hadicha Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qo'lidan tutib amaki bachchasi Varaqa ibn Naffalning huzuriga olib bordi. Tingla amakimning o'g'li, dedi Hadicha. Varaqa payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlarini zo'r diqqat bilan va hayajon bilan tingladi. Buyuk payg'ambar so'zlarini tugatganida ortiq hayajonini bosib tura olmadi. Quddus, Quddus deya baqirib yubordi. Bu ko'rganing buyuk Allohning Muso alayhissalomga yuborgan Ruhul Quddusi, nomusi Akbaridir. Bular Jabroil alayhissalomning boshqacha nomlari. Keyin birdan Varaqa o'zining ancha qarib qolganini eslab qoldi. Ko'pdan beri din arboblari, diniy kitoblar kelish zamoni juda yaqinlashib qolganidan xabar bergan payg'ambarga nihoyat yetishgan edi. Ammo endi uning yoshi ancha ulug'. Bir oyog'i yerda bo'lsa, bir oyog'i go'rlabida edi. Bir paytlar sirf qavmi singari tushkunlikka tushmaslik, ular singari butlarning quliga aylanmaslik uchun vatanini tark etgan, necha-necha haftalab yo'l yurgan dindor kishilar bilan uchrashgan, haqiqatga yetishish yo'lida qanchadan qancha zahmatlar chekkan edi. So'ngra xristianlikni qabul qilgan, biroq yaqin orada kelajak payg'ambar haqida shaxsan o'zi kitoblardan ma'lumotlar to'plab, uning yo'liga intizor ko'z tutgan edi. Mana endi uning uyida payg'ambarlikning dastlabki ziyolari taralgan saodatli damlarda Varaqaning hayot shamchirog'i so'nayotgan edi. U og'ir xo'rsinib qo'ygach, so'zlarini shu tarzda davom ettirdi. Qaniydi, xalqni yangi dinga da'vat qiladigan kunlaringda yoshgina yigit bo'lsam, qavming seni yurtingdan haydab chiqarkan paytda sog' salomat bo'lsam, ular meni haydaydilarmi? Ha, chunki odamlarni sen kabi biror dinga da'vat qilgan payg'ambarlarning hammasi dushmanlikka uchraganlari tarixdan ma'lumdir. Agar o'sha kunlargacha yashasam, senga kuchim yetganicha yordam beraman. Varaqa qattiq hayajonlangan qayta-qayta Subhanalloh, Subhanalloh, bu Musoga tushirilgan nomusdir, Jabroildir, der edi. Necha yillardan buyon orziqib kutilgan xushxabarga yetishish quvonchi ta'sirida Hadichaning ruhi alg'ov-dalg'ov bo'lgan, qalbidagi bu to'ntarish oddiy so'zlar bilan ifoda etish qiyin edi.
Allohning eng suyukli bandasi, eng buyuk va eng so'nggi rasulining umr yo'ldoshi bo'lishdek ulkan saodat toji o'zining boshiga kiydirilganini o'ylaganda ko'zlarida sevinch yoshlari porlar. Bunday armonning ushalishidan tug'ilgan his tuyg'ular yuzida nurdek balqib tajalli etardi. Shu kunga qadar yashagan hech bir ayol Hadicha noil bo'lgan sharaf va saodatga erishmagani, bundan keyin ham erishmayajagiga Xiro g'oridagi buyuk voqeadan keyin masala yopti-yopti bo'lgandek edi. Oradan kunlar o'tsa ham u farishta boshqa ko'rinmadi. 1 2 3 5 15 20 kun vaqt o'tdi hamki, Jabroildan darak yo'q edi. Shundan keyin Muhammadning yuragi siqila boshladi. Yana Xiro g'origa boradigan bo'ldi. Ammo u yerda farishtani hech uchrata olmasdi. Ba'zan yurak siqilishini so'nggi avj nuqtasiga yetar va Muhammad tushkunlikka berila boshlardi. Ba'zan esa umidsizlik hissi shu darajaga yetardiki, u tog'ning tepasiga tirmashib chiqib, o'sha yerdan o'zini pastga tashlab yuborishga ham tayyor bo'lardi. Ammo o'sha onda ko'z oldida farishtaning qiyofasi paydo bo'lib, "Yo Muhammad, hech shubhasiz sen Allohning rasulisan" derdi. Bu uning yuragida yonayotgan otash alangasini pasaytirar edi. Goho yolg'iz kezib yurgan paytlari ba'zi tosh va daraxtlar "Salom senga ey Allohning rasuli" derdilar. Hadicha ilk bor kelgan farishtaning yana tashrif buyurgani haqidagi shu xabarni zo'r hayajon va intizorlik bilan kutar. Eri har gal tog'dan qaytganida biron bir yangilik bormikan degan umidda uning yuziga tikilar edi. Ammo Hadicha xonim o'ta sabr toqatli, matonatli ayol edi. Masala shu holicha qolib ketmasligiga, erta tongda quyoshning albatta balqishiga ishonardi. Buyuk payg'ambarning yurak siqilishlari, navbatdagi ilohiy uchrashuvni orziqib kutishlari necha kun yoki necha oy davom etganini biz aniq bilmaymiz. Har holda bu kutish 2-3 yilgacha cho'zilib ketmagani ham yoki bir hafta 10 kungina davom etmagani ham aniq. Bu uzilishning sababi buyuk payg'ambarning yanagi vahiyni kutib olish uchun lozim darajada intiq qilish, uni kutib olishga tayyorlash maqsadi bo'lsa kerak. Bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir oycha yashaganidan keyin Xiro tog'idan odatdagidek Makkaga qaytayotgan edi. Batni vodiyiga yetib kelganida birdan "Yo Muhammad, yo Muhammad" deb chaqirgan bir ovozni eshitdi. Benihoya baland, qo'rqinchli bir ovoz edi bu. Chapga, o'nga qaradi, hech kim ko'rinmadi. "Yo Muhammad, yo Muhammad." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshini ko'tardi. Butun vujudi bilan titrab ketdi. Yuragiga g'ulg'ula tushdi. Qo'rquvdan chukkalab o'tirib qoldi. Bu Xirodan kelgan farishta edi. Butun ufqni to'sib qo'ygan, ta'rifi so'zga sig'maydigan bahaybat bir mavjudot qiyofasida namoyon bo'lib turar edi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam tez-tez yurib u joydan uzoqlashdi, uyiga keldi. Hamon dag'-dag' titrardi. "Mening ustimni yopinglar, o'rab qo'yinglar" dedi. Yuz qo'lini yuvdirdilar, so'ngra yotqizib ustini yopib qo'ydilar. Bir muddat qimirlamay yotdi. Biroq ko'p yotishiga ruxsat yo'q edi. Endi u o'zi ixtiyoricha emas, balki unga bashariyatga hidoyat yo'lini ko'rsatish uchun payg'ambarlik vazifasini bergan Mavlosining istagiga binoan harakat qilishi kerak edi.
Endi ilohiyot olamining bashariyat bilan bo'lgan aloqasi tiklangan ilohiy irodani insonlarga yetkazish payti kelgan edi. Aslida u tug'ilgan kunidan beri o'z holiga tashlab qo'yilmagan edi. Uni yo'rgakda yotganida enigasining bir ko'kragini qo'yib, ikkinchisini emishga chorlagan qudrat bobosi bilan yomg'ir duosini o'qiyotganida barmoqlari bilan ko'kka ishora qilishga undagan qudrat safar chog'ida yura olmay qolgan tuyalarning oyoqlariga uning muborak qo'llarini uzattirib tekkizdirgan qudrat uning oldiga yoyilgan dasturxonga barakot yog'dirgan qudrat uning muborak vujudidan chiqayotgan terga xushbo'y hidlar ato etgan qudrat. Mana shu qudrat egasi endi o'zini tanita boshlagan edi. Shu kungacha Al-Aminning o'zi ham sezmagan holda uning uchun atalgan vazifaga da'vat etardi. Endi u hayotining Muhammad ibn Abdullohlik davrini tamomlab, Muhammad Rasulullohlik davriga kirgan edi. Bu safar uzoq yotishiga yo'l qo'yilmadi. Jabroil Amin Muhammad Aminni topib, uning muborak qalbini vahiy nuri bilan to'ldirdi. Faqat bu safar Hirodagidek, Hirodan kelayotgan paytida ko'ringanidek uni qo'rquvga solmadi. Allohning jo'natgan ikkinchi amrini qanday bo'lsa shu tarzda yetkazdi va yana g'oyib bo'ldi. Buyuk payg'ambar qalbiga muhrlangan ilohiy kitobni takrorladi. Ey liboslariga burkanib olgan zot, turingda insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring. Yolg'iz Parvardigoringizni ulug'lang. Liboslaringizni pok tuting. Butlardan yiroq bo'ling. Qur'oni Karim, Mudassir surasi 1-5 oyatlar. Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallamga ikkinchi ilohiy amir kelgan va uni yotgan joyidan turishga majbur etgan edi. Nozil qilingan ikkinchi vahiyni ham ilk marta Hadicha eshitdi. Sevinchidan o'zini qo'yishga joy topolmay qoldi. Necha yillardan beri ko'ksida ardoqlab kelgan umidini hech qachon uzmagan, ertangi kunni oldindanoq ko'rgandek bo'lgan eriga yo Muhammad deb emas, yo Rasululloh deb murojaat qiladigan kunlarni kutaverib ko'zi to'rt edi. Mana endi bu umid haqiqatga aylandi. Yo Rasululloh, sizning payg'ambarligingizga ilk bor iymon keltirgan kishi men bo'ldim, dedi. Bu ovozda chuqur samimiyat bor edi. Bu ovoz buyuk Alloh Habibi adibiga loyiq ko'rgan ayollar dunyosining sharaf toji bo'lishga eng munosib xotinga xos ulug'vorlik va teran ma'noga ega edi. Iymon keltirganlar yagona safga tizilgan kunda eng oldinda hech kim egallay olmaydigan birinchi o'rinda bir kishigina turadi. Bu maqomu martabaga Makkaning mushriklariga ham o'zini Tohira pokiza ayol deya tanitish sharafiga muyassar bo'lgan jannatga kiradigan ayollarning sultoni buyuk Hadicha, Hadichatul Kubro roziyallohu anho hazratlari musharraf bo'lajak. Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallam bu xushxabarni olganida Hadicha benihoya darajada mamnun bo'ldi. Holbuki o'rniga u yolg'on gapiryapsan, sen o'zi kimning boshini aylantiryapsan deyishi buyuk davoning buyuk bayrog'i hilpiragan dastlabki kunda uni to'xtatishga urinish ham mumkin edi. Yo'q, u eng so'nggi va eng buyuk payg'ambarning rahmat va hidoyat yo'lboshchisining
ilk adımıdan başla bak, yakka özü hiç ikkilenmey, hakka yürüş yo'liga qo'shildi. Fil voqeasidan 40 yil o'tgan va har tomondan g'aflat, zalolat va jaholatning eng yorqin namunalari qadam sayin uchrab turgan bu kunlarda Makkada bir payg'ambar paydo bo'ldi. Lekin hozircha uni o'z xotinidan iborat bittagina ummati bor.